Orifga erga tegasan. Oyi, kimga desangiz erga tegaman. Mashina olib bering menga. Jinnimisan, qizim? Mashina uchun ham erga tegadimi? Keyin erim olib bermasa-chi? Mashina haydash meni orzuyim. Права mni olaman-ku. Avval права ngni O'zingiz ol. aytgansiz. Xo'p, avval права ni ol. Mashina haydashni o'rgan. Olib beraman. Tog'amga yig'lasam olib beradilar. Aha. Lekin men siz olib berishingizni xohlayman. A, sen hali yig'lab ish bitiraman degan. Hmm? Men ham o'rgansam bo'larkan sendan. O'zi shunaqasiz-ku. Hech ham men yig'lab oldirmayman narsa. Hecham tog'amga yig'lab oldirgan ekansiz yoshligingizda. Kim aytdi? Hech ham unaqa bo'lmagan. Olib berasiz dedimmi, olib berishgan. Buvim aytib berdilar. Oyi, bo'lmasa yerga tegmayman. Menga shart qo'yyapsanmi? Hmm? Bir marta quchoqlang. Ke, ke, kela qol. Jonim o'zimmi? Yaxshi bo'lsang, hamma narsa olib beraman. Faqat yaxshi qiz bo'lsang. Xo'p? Xo'p.